Bugun yonimda sen. Bugun hayotim ranglari o'zgacha. Tubsiz ayriliq zindonlariga hukm etilgan tolim kabutarlari xurlikka daxldor. Shamsning ming bir o'tida yonib, kipriklarimga qo'ngan hayo sen tomon birgina nigoh tashlashdan ihota qilmoqqa bel bog'lagan. Go'yo senga boqsam, nigohing botinimga o'tli paykonlarini ayovsiz yog'diradi. Chalajon g'ururim borlig'ini oyoqlaring ostiga tashlaydi. Ularga ilinch, o'kinch, istirob akslangan qarog'larimdagi yoshlar bilan termulaman. Chaqmoq chaqnaydi. Tushlarimga da hijrondek ayanch tus bergan to'siqlar qarshimga chiqib yuragimga alam toshlardek yog'ladi. Bugun yonimdasan. Shu onda baxt qadar totli, kunduz qadar yorug' tushlar izmiga asir tushgim keladi. Orzularga limmolim ko'nglimni sog'inch hanuz tark etkisi yo'q. Ular basir, yetim, gun. Yonimda bo'lsang-da didoring bir obi hayot. Unga qo'l uzatishga, qayrilib qarashga o'zimni hamon o'ta haqsiz, nochor sanashga idrokim ko'nikib ulgurgan ko'rinadi. Sening yuragingdagi hayot nafasi yonib turgan tomirlar ko'nglimning allaqaysi torlariga bog'langan ilohiy. Botinimni kuydirib o'tgan, andishaga yo'g'rilgan o'ylarni anglagandek, his qilib turgandek qo'llarimdan tutasan. Zohirim botiniy alangaga ko'miladi. Tanish manzillardan o'ylarim dengiziga g'arq bo'lgancha ketib borarkanman, izma-iz kelayotgan qismat sharqini payqamayman ham. Bilmaydilarki, men o'zimni unutib senga topindim. O'zimni yo'qotib seni topdim. Indamay burilib ketadilar. Shu choq firuza osmon abgor yelkamga og'irlik qilayotgan alam yukiga chiday olmay ko'z yoshlar yomg'irini quyadi. Endi mening mujgonimdagi namlar samoviy hamdardlikka qorishib ketadi. Bugun yonimdasan. Bir lahza avval qo'llarimdan tutgan qo'llaringni qo'yib yuborasan. Yuzimni kaftlaring orasiga tutib, senga nigoh tashlashga hukm qilasan. Shu onda ko'kka o'rlagan g'urur kunpayakun bo'ladi. Yuragimni hovuchimga olgancha qarshingda tiz cho'kishga bir baxya qoladi. Shu onda nogoh paydo bo'lgan najot farishtasi chiltorini qo'liga olgancha sokin musiqa boshlaydi. Sening izminga o'zligimni topshiraman. Ko'ksingga boshimni qo'yib, qo'llarimni ohista yelkangga uzataman. Musiqaga xos odim tashlaymiz. Go'yo bugun hozir bu dunyoda ikkimizdan bo'lak hech kim yo'q. Faqat sen va men. Saratonda qolgan loladek so'lib boryapman. Qovjirayapman. Taqdir ham zafaron rangiga bo'yalishimni jim kuzatmoqni niyat qilgan tomoshabin singari intihoyimni kutishga kirishgan. Kunlarning birida yurishni unutib qo'yadi oyoqlarim. Menga isyon ko'tarishga shaylangan misoli.
yig'lolmayman. Ko'zdagi alam daryolari sensizlik kunlari bag'riga to'kilib bo'lgan. Yuragimda dud bo'roni bosh ko'taradi. Borliqqa nazar tashlarkanman, rangsiz dunyodan charchagan ko'zlarim bir necha lahzalarga yumilib, qush otli qush vujudimdan uzilish oldidan zaif, nolavash ovoz bilan ismini aytaman. Yana takror o'zimni taniganimda sening qalbingda uyg'onaman. Shu top dunyo ko'zlarimga firdavs qadar go'zal, hayot esa atirgul ifori qadar shirin ko'rinib ketadi. Bugun yonimdasan. Oyning harir parda ortida baxtdan, hayodan lola rangini olgan yuzimga suqlanib qaraydi. Bugun hech kimga ishongisi kelmaydi meni. Tumonat odam bizning ko'p qadar yuksak saodatga daxil bo'lishimizni tilab qadah ko'taradi. Ko'zlarimga ishongim keladi. Mana sen yonimda. Bugun hayot kitobimizda saodat rangli yangi sahifa ochilmoqda. Bugun yonimdasan. Olisdan turnalar qaydadi ortga. Yomg'ir shivirlaydi, xazon shitirlar. Sehrli ertakka do'ngan hayotga sog'inch o'z tilida nedir pichirlar. Botayotgan quyosh, so'nayotgan nur, tun qancha zulmatdir, shuncha yorug' oy. Baxtning izlarini ko'zlaringga sur. Bugun baxtimizga yulduzlar chiroy. Mana men qarshingda erkak o'g'irchoq, orzudek oq rangli libosim bilan, xazonlar bag'riga chekindi firoq, kuzgi xiyobonlar aytganda o'lan. Qara nurli quyosh baxt ulashmoqda. Bugun yeri osmon bizniki mutlaq. Eng ezgi tuyg'ular kutlagan chog'da sadoqat va'dasin barmog'imga taq. Yomg'ir shivirlaydi, xazon shitirlar. Sen baxtsan. Shu dam yuz ochgan jonimda bugun baxt to'yimiz. Qalbim shivirlar. Bugun yonimdasan. Bugun yonimda. Thank you.